shifokorlar bekatida sizlar bilan yana diydor uchrashib turibmiz aziz kanalimiz kuzatuvchilari bugun yana arirang o'zbek medikal klinikasida ajoyib shifokorlarning navbatdagi eng muhim ta'bir joiz bo'lsa bu soha bilan hali unchalik ko'p insonlar yaqindan tanishishga ulgurishmadi ya'ni bugungi mehmonimiz endokrinolog shifokor akmalxon o'lmasov bo'ladilar assalomu alaykum assalomu alaykum akmal aka mana men bejizga aytib o'tmadimki endokrinologiya yo'nalishida insonlarimiz nima o'zi u qanaqa soha biz bu sohada qanaqangi kasalliklarni bilishimiz mumkin va uchrashishimiz mumkin degan bir savollar bilan murojaat qilishlari mumkin biz bilamizki endokrinologiya asosan inson tanasidagi garmonal tizim bilan bog'liq bo'lgan soha shu xususda siz eng avvalo boshlang'ich batafsil ma'lumotlarni berib o'tsangiz assalomu alaykum avvalambor bu endokrinologiya sohasi ya'ni o'z nomi bilan endo degani ichki degani biologiya ichki sekretsiya bezlarini o'rganuvchi soha deyiladi endi garmon sohasi o'zi biologik yuqori aktiv moddalar bo'ladi bu bosh miyamizda qalqonsimon bez qalqon oldi bezlari oshqozon osti bezi barcha ichki sekretsiya bezlarini ajralib chiqishni o'rganivh soha keyin shu sohaga tegishli bo'lgan kasalliklar bilan shug'ullaniladi endi hozir qandli diabet desa judayam ko'p odam ma'lumotga ega qandli diabetni keng tarqab borayotgani qandli diabetni yosharib borayotgani haqida juda yam ko'pchilik ma'lumotga ega yana aytib o'tishimiz joizki modda almashinuvi buzilishi modda almashinuvi buzilishi bu qalqonsimon bez kasalliklariga tegishli bo'ladi qalqonsimon bez e, garmonlarini e, ta'siri natijasida modda almashinuvi aktivlashishi hamda susayib ketishiga bog'liq bo'ladi qalqonsimon bez kasalliklarini oqibatida hayz e, siklini buzilishi yana ko'plab yoshlarimiz o'rtasida ko'p bo'layotgan muammolardan biri o'sha sbepushtlik masalasida endi <coughs> bizni sohaga tegishli bo'lgan kasalliklar yetib kelishi ozroq qiyin bo'ladi endokrinologga ko'rinish kerak bo'lgan soha kardiolog uchrashadi neyrvpatologga ko'rinadi keyin oxirida bizga yetib keladi sababiki shu shikoyatlari yuragi o'ynab tursa ham kardiologga boradi asabi buzilishi ham bo'ladi ruhiy tushkunlikka tushish holatlari bo'ladi bu holatda ham nerpatologga boradi endi keyin endokrinologga oxirida aytib kelishadi endi bu sohani xalqimizga yana ham tushuntirib o'tishmoqchi bo'lgan joyim e, o'zizda bo'layotgan -e, o'zgarishlar masalan mana shu issiq kunlarda zaharli buqoq deymiz zaharli buqoq bilan juda judayam ko'pchilik bezovta bo'ladi -e, ya'ni bir ruhiy stresslar oqibatida kelib chiqish ehtimoli ham katta keyin e, bizni o'zbekiston hududimizda e, yod yetishmasligi yod tanqisligi ko'p boisi dengizdan uzoqda joylashganmiz shuni hisobiga qalqonsimon bez kasalliklari yana ham kamaytirilgan osh tuzlarni yodlagan holatda endi hozir mana shu kunlarda ko'p uchrayotgani zaharli buqoq zaharli buqoqni xalqimizga tushuntirib o'tishimiz kerak bo'lgan joyi shikoyatlari qanaqa bo'ladi kimga uchrash kerak shunga to'g'ri ma'lumot l olishsa bo'ldi masalan zaharli buqoqda birinchi belgisi qizish havo yetishmasligi ozib ketishi ochlik hissi bo'lishi keyin ko'p terlash qon bosimini ortishi yurak o'ynashi yurak o'ynashi bilan kardiologga boradi asabiylik ruhiy zo'riqish bilan neyvpatologa boradi yuqorida aytib o'tganimdek o'shuning uchun endokrinologga ko'rinish kerak bo'lgan jihatlari shular endi bularni garmonal fonini o'rganib chiqadigan bo'lsak kasalliki davolash osonroq bo'ladi endi keyin yana keyingi jihati qalqonsimon bez faoliyatini susayib ketishi o'zbekcha qilib aytsangiz dangasa bo'lqoib qesangiz bo'laverai dangasa qilib qo'yadi odamni ya'ni yotib olgisi kelaveradi uyquchan bo'lib qoladi oyoq qo'llarida shish paydo bo'ladi odam ko'proq shikoyat qiladi semirib ketishga ya'ni organizmda suyuqlik ushlab qolinishi suyuqlik ushlab qolinishini boisi modda almashnuvsu ya'ni ichayotgan suyuqlikka nisbatan chiqarayotgan suyuqlik miqdori ham kamroq bo'lib qoladi yani, endi bu holatda ko'pchilik mani ozdirishga dori yozib bering deb kelishadi lekin uni garmonlar fonini o'rgansangiz shu dangasa buqoqlikda birga ketayotgan bo'ladi alimentar semizlik ham alohida soha alohida kasallik hisoblanadi lekin shu modda almashinuv buzilishini fonida dangasa buqoq kelib chiqishligi garmonlar fonida kelib chiqqan narsa bo'ladi akmal aka judayam ajoyib ma'lumotlar endi mana shu dangasalik bo'qoqi oddiy tilda aytilyapti haqiqatdan o'zi mana shu garmonlarni me'yorida ushlab turish yoki aytaylik buni oldini demak garmonal tizimning buzilishi oqibatida keladigan kasalliklarni eng avvalo oldini olgan ma'qul oddiyal halkı, xalqimiz mana shu yurtdoshlarimiz bu kasalliklarni oldini olish uchun ta'bir joiz bo'lsa o'sha garmonal tizimni me'yorida ushlab turish uchun nimalarga e'tibor qilish kerak va nimalardan ehtiyot bo'lish kerak yaxshi savol bu avvalambor <laughs> ayollarda ko'p uchraydi deganimiz boisi kamqonlik sabab bo'ladi birinchi kamqonlikni oldini olish kerak ya'ni boa temir <laughs> moddasi foliviy kislota deymiz keyin vitamin b nikidan kamqonlik kelib chiqadi o'zi uchta narsadan kelib chiqyapti kamqonlik shunga e'tiborliroq bo'lishsa keyin bolalarga e'tiborli bo'lish ya'ni aytib o'tdik dengizdan uzoqda yashaganimiz uchun yod <laughs> yetishmaydi uchun yod mahsulotlari kaliodid mahsulotlarni berib o'tishlik joiz deymiz oldini olishlik keyin jismoniy mashg'ulot jo'ta ham cheklanib ketyapti hozir xalqimizda juda e, judayam yaqin masofaga ham transportna yetib borish yoki bo'lmasa hozir mana dastavka chiqib ketdi nimadir zarur bo'lsa masalan yugurib borib kelishingiz ham mumkin yoki piyoda borib kelishingiz ham mumkin bo'lgan joyga dastavka zakaz qilinyapti endi shunaqa haligi kam harakatlilikni oqibatida o'z o'zidan dangasalik kelib chiqyapti bunga asos bo'lib bu beryapti bir kunda e, o'n ming qadam degan e, tashabbus bo'lgani de yaqinda shu tashabbusga man yuz foiz qo'shilaman bir kunda agar o'n ming qadam yurgan odam qon aylanishi qon aylanishi organizmda immunitet shakllanishi bu o'z o'zidan organizmni sog'lomlashishga olib keladi dangasalik qochib ketadi qo'pol qilib aytganda chunki modda almashinuvi zo'r bo'ladi jarayon shuncha qon aylanishi yaxshi bo'lgan sari modda almashinuv zo'r bo'ladi endi siz bilan bizga asosiy jihati e, bu e, ko'proq yoshlarimizda avj olib borayotganida yoshlarda avj olib borayotgani mana fast food mahsulotlari keyin spirtnoylar keyin shakar un mahsulotlarini ko'plab noto'g'ri iste'mol qilishlik keyin ko'p bemorlarimizga tavsiya qilamiz och qolib turib to'yib ovqatlanishlik odamni hech qachon ozdirmaslikka olib keladida haligi endokrinolog desa mani ozdiring nimadir bering deyishadida darrov endi uni ozdirish uchun oldin semizlikni keltirib chiqargan sababni aniqlab olishimiz kerak bo'ladi unga qarab keyin xulosa qilib beramiz bir ustozimiz shunday deganlar agar ozmoqchi bo'lsang eng avvalo nafsingni tiygin demak haqiqatdan ham demak kam harakatlilik bu eng katta dushmanimiz dushmanimiz yana bir ajoyib qismiga ya'ni qiziqarliroq qismi bor xalqimizga e, siz mutaxassis sifatida tavsiya berishingizni so'rardimki hamyonbop bo'lgan xalqimizni e, bizni e, yashab turgan hududimizda topilishi oson bo'lgan oziq ovqatlarni qaysilarini ko'proq biz iste'mol qilishimiz kerakki o'sha e, garmonal tizimga ijobiy foyda bersin bizda e, garmonal tizim o'zgarishiga e, sabab bo'layotgan mahsulotlardan o'zini e, tortishlik ya'ni siz aytmoqchi nafsini tiyish deganingiz bir kunda qancha shakar mahsulot qabul qilish kerak bunga tushuncha bo'lsa misol uchun bir kunda organizm uchun maksimal tarzda ellik gramm shakarga nima organizm hazm qila oladi ehtiyoji bor lekin e, anu fast foodlarimizda mana shu shirinli suvlarimizda shular tarkibidagi bo'lgan shakar miqdori ko'pligini hisobga olsak ularni chegaralash tavsiya etiladi keyin e, har bir ovqatdan oldin man o'zim aytaman klechatka qabul qilish haqida gap gapiramiz kein ortiqcha vaznga ega bo'lgan ayollarimiz yoki erkaklarimiz aytishadi shu ovqatni cheklash masalasi ovqatni chegaralash masalasi haqida gapirishadi endi bu haqda ovqatdan oldin klechatka tavsiya qilamiz bu so'zi ham bo'lishi mumkin olmay ham bo'lishi mumkin karam ham bo'lishi mumkin kallagenga boy bo'lgan mahsulotlar qabul qilsa bo'laveradi endi o'zbekistonda bunaqa mahsulotlar juda yam ko'p poliz ekinlari misol uchun organizmga qaysii jihati ko'proq ehtimol bilan hazm bo'lishiga oson keyin oshqozonni uchga bo'lib beramanda bemorlar uchun üç. oshqozonni uchdan bir qismiga suv deyman uchdan bir qismiga ovqat uchdan bir qismiga havo qolsin deymanda shuni cheklab yesangiz masalan uch mahal ovqat yeyapsiz to'yib ovqatlanyapsiz ha aytmoqchi keyin kaloriya masalasi bor bu yerda bizda kaloriya masalasi ertalab ko'proq qabul qilish kerak bo'ladi o'ttiz besh qirq foizi kunlik ovqatimizni tashkil etish kerak завтракda ertalabki nonushtamiz obeda yigirma besh o'ttiz foizga to'g'ri keladi kechqurungi ovqatlanishimiz noto'g'riroqda o'n o'n besh foiz bo'lgan joyiga biz ertalabkini kechqurunga o'tkazib qo'yamiz choyxonalarimiz bor oshlarimiz bor shular bilan noto'g'ri ovqatlanishga o'tib ketib qolinadi endi organizmni me'yorlashtirish uchun siz qabul qilayotgan e, ovqatingizni ya'ni kaloriyangizni sarflayotgan kaloriyangizni solishtirishingiz kerak bo'ladi masalan e, kechqurun ovqatlandingiz boring to'qqiz o'n kechki to'qqiz o'nda ovqatlanib turib orada hech qancha vaqt yo'qda borib uxlaysiz o'z o'zidan bu ichki a'zolarni ham ishlashiga olib keladi oshqozon osti beziga нагрузкаga olib keladi endi organizmga e, yengillik berish masalasiga e'tiborliroq bo'lish vaqti kelyapti boisi kasallik turi ko'payib ketyapti har xil mahsulotlar sintetik mahsulotlar qabul qilish orqasidan keyin fast fod mahsulotlar orqasidan shuni organizmda baholashimiz tizimini yo'lga qo'ysak boya aytib o'tdik o'n ming qadam dedikku organizmgi ham kiloi xuddi shunaqa agar siz qabul qilayotgan kaloriyangiz ko'p bo'lib rasxod sarflayotgan kaloriyagiz kamroq bo'lsa o'z o'zidan organizm buzilishga olib kelaveradi rahmat akmal aka endi bu gormonal tizim bilan bo'layotgan kasalliklar haqida ham to'xtalib o'tdingiz men hozir juda ko'pchilik yosh oilalarni qiynab kelayotgan bir masalani ko'tarmoqchiman ya'ni sizdan so'ramoqchimanki mana shu masalaga ham biroz oydinlik kiritib o'tsangiz ya'ni yosh oilalarni farzandsizlik masalasi bugungi kunda juda yam ko'pchilikning og'riqli nuqtasi aynan sizning sohangizda ya'ni endokrinologiya yo'nalishida bu muammoning e, yechimi qanday o'rinli savol hozir e, yoshlarni o'rtasida <coughs> yosh qizlarimiz yosh kelinchaklarimiz o'rtasida garmonlar buzilishi e, oqibatida kelib chiqayotgan homiladorlikka to'sqinlik qilishi mumkin bo'lgan endokrinologiya tomonidan jihatlari e, bor masalan ayollarda erkaklik garmoni baland bo'lishligi e, keyin yana bo'ladi e, prolaktin ya'ni sut beziga javobgar bo'lgan garmonimiz ortib ketishligi bu ham e, bosh miyada mikroadenoma deb qo'yamiz mikrodea gipofizlarda e, prolaktin miqdori ortib ketadi e, keyin qalqonsimon bezda yetishmovchilik hisobiga e, bepushtlik kelib chiqishi mumkin ya'ni bepushtlik hamki shuni davolasangiz yana farzandli homiladorlik bo'lishi mumkin mana shu o'rinda o'rinli savol tug'iladi sir emaski ijtimoiy tarmoqlarda turli xil o'sha videoroliklar chiqishi va buni bilib bilmasdan yigitlarimiz ko'rish holatlari bu hech kimga sir emas va buni yashirish bilan biz hech narsaga erishmaymiz aksincha o'zimizga aniqrog'i jamiyatimizga kerak bo'lsa zararli bir oqibatlarni keltirib chiqarishi mumkinligini bilamiz bu borada so, sizni fikringiz bu sohada garmonal tizimda ancha o'zgarishlar bo'ladi mana e, androlog urologlarimiz urol, ko'p shug'ullanib kelishyapti şey bu narsa bilan erta jinsiy zaiflikka olib kelyaptida bunaqa video nimalarni ko'rishlik internetda har xil bo'lmagan suratlarni nima qilishlik bu o'z uz o'zidan jinsiy e, zaiflikka olib kelyapti u jinsiy zaiflik garmonlarda albatta şey tushib ketaishga olib keladi erkaklik garmoni testosteron bo'ladigan bo'lsa testosteron ko'p yoshlarimiz kelganda tekshiruv qilinsa pasayishga olib kelganligi ko'rish mumkin ya'ni jinsiy zaiflikka olibldi jinsiy zaiflikka olib kelishi mumkin ho'p akmal aka avvalo suhbatingiz uchun rahmat va suhbatimiz so'ngida sizdan shu imkoniyatdan foydalanishingizni so'rayman ya'ni yoshlarimizga aynan yigit qizlarimizga o'z sohangizdan kelib chiqib tilaklaringiz ha tilaklarimki endi de tavsiya desak şey bo'laveradi boisi hozir mana shu telefonga yondoshgan holda kechqurun kech uxlashadi bu e, masalan soat yigirma ikkidan ikkigacha bo'lgan vaqtda bizni organizmimiz uchun organizmni tinchlantirish uchun miyani oziqlantirish uchun ajraladigan melatonin garmonimiz borda xuddi shuni hisobga olib kechasi yigirma ikkidan uxlashlarini tavsiya qilaman haqiqatdan bu hozirgi kunda anchan defitsit holat juda ko'pchiligimizda nafaqat yoshlar balki yoshi ulug'lar ham soat o'ndan ya'ni yigirma ikkiyu nol noldan emas yigirma to'rtu nol noldan keyin ham uxlashmayapti rahmat akmal aka suhbatingiz uchun tomoshabinlar o'zingiz guvohi bo'lganingizdek gormonal tizim inson sog'ligi uchun juda yam katta ahamiyatga ega bo'lgan soha ekan shunday ekan o'zimizni ehtiyot qilaylik keyingi ko'rsatuvlarda keyingi efirlarimizda uchrashguncha sog' bo'ling salomat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting